Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, bizdan ko'pchilik akalarimiz so'rashganda, undan oldingi 80 metrlik qo'yxonamiz juda ham ko'pchilikka yoqqan ekan. Yana sizlarga bir video rolik tayyorladik. Havas qildik deb ko'pchilik yana yasattiribdi shunaqa qo'yxonalarimizdan. Toshkentlik akalarimiz yasattirishgan ekan. Bugun sizlarga shu qo'yxonamizni to'liqroq video davomida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kimga yoqsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddamiz va layklarni bosib kommentariyada o'z fikringizni qoldirib, videolarni do'stlaringizga ulashasiz degan umiddamiz, kimgadir yana foydamiz tegib bo'ladigan umiddamiz. Xo'p, bu do'stlar qo'yxonamiz uzunligi 30 metr, 31 metrlik qo'yxona bo'lib, bu qo'yxonamizga jami nechta qo'y sig'adi deganda 76 dona qo'y sig'ar ekan. 70 tadan 76 donagacha sig'adi. Bu endi qo'yimizni katta kichikligiga qarab turib sig'adigan qo'ylarimizga. Mana qo'yxonamizni o'zingiz ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli qurilgan. Video davomida yana ham sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hozir bu qo'yxonamizning boshiga alohidadan 1 ga 170 qilib 4 dona qilingan ekan. Bu albatta zotdor qo'chqorlarimiz uchun, mana ko'ryapsizlar, alohida qilib qilingan zotdor qo'chqorlar uchun. Bag'iga 9 dona 3 metri 3 metrga 170 lik qilingan. Qolgan o'sha alohida bo'lim-bo'limli qilib qo'ylarimiz uchun. Eshigini ham ko'rishlaringiz mumkin, oson ochilish uchun mana. Qulay, juda ham qulay. Mana paqirda ko'tarasiz, bu yonga ko'tarsangiz umuman xalaqit bermaydi, bir-biriga tegmaydi. Endi ko'pchilik akalarimiz qiziqishi mumkin, bu taxtalarimiz qanaqasidan ishlatilgan. Taxtalarimiz 7 santimetrga 5 santimetrligidan ishlatilgan. Albatta sasni juda ham yaxshisidan ishlatilgan, batta ayamasdan materialni zo'r qilib yasalgan, ham arzon tushgan, ham sifatli bo'lgan. Mana qo'yxonamiz o'zi juda ham go'zal chiqqan. Bu akamiz ham ishqiboz bo'lib shu videolarimizdan ko'rib shu qo'yxona yasattirdilar akalarimizga. Yana boshqa joylarga keyin yasattirmoqchi bo'libdilar. Juda ham yoqqan bu qo'yxonamiz. Xudo xolisa hammaga nasib qilsin shunaqa qo'yxonalar. Xo'p, ko'pchilik qiziqishi mumkin. Aka, buni narxi qanchaga tayyor bo'ldi shu qo'yxonamiz? 31 metrligi qanchaga tayyor bo'ldi? Uzunligi o'sha 31 metrlik qo'yxonamiz nech pulga tayyor bo'ldi deya qiziqqanlarga, bu qo'yxonamiz taxtani o'zlari olib kelgan ekanlar akamiz. Taxtadan tashqari 24 million ketibdi. Hozir o'sha materialiga, bu temirlariga, keyin ustaqqa bilan 24 million pul ketibdi shu qo'yxonamizga 76 dona qo'y sig'adi. Juda ham xudo xolisa qo'yxonamiz chiroyli. Xo'p, paqirlarimiz ham juda ham yaxshidan ishlatilgan. Bu paqirlarimiz loy paqir deyilar ekan. Hozirgi kunda juda ham nima deydi, pishiq puxta paqirlardan ishlatilgan. Misol qo'ylar bukib netvormaydi mana. Pastini e'tibor berayotgan bo'lsangiz, qo'yxonamizda uklon qilingan. Uklon qilinish sababi axlat siygandan keyin, axlat nimagandan keyin axlatini o'zi qoladi, siydiga orqa tomondan chiqib ketadi mana. Orqa tomonga maxsus joy qilingan CD uchun mana uzun. Orqaga ham yo'laycha qilingan sababi xashay-pashay tushganda shupurib netib tozalagani, aravacha yurgani juda ham qulay. Ha, CD'gini aytayotdik do'stlar, bu CD'ga orqa tomonga tushib ketaveradi mana. Bu orqa tomonga tushgandan keyin quruq turaveradi. Axlatini o'zi qoladi. Shu tomonida ham juda yaxshi bo'lyapti hozirgi kunda. Juda ham ko'pchilikka ma'qul kelayotgani shu taxtali qo'yxona bo'lyapti. Qo'yxonani bitta rasod qilganingizdan keyin ja qimmat ham tushmaydi. Bitta chiroyli qilib yasattirib olasiz. Shu bilan qo'ylarni xolasiz go'sh yo'nalishda, xolasiz shu boqilaveradi. Mana juda ham chiroyli qilib ustalarimiz yasab kelishgan. Bu pishiqligiga deganlarga albatta pishiqligi tomonidan ham juda ham bu qo'yxonamiz pishiq mana. Kraskalarni ham chiroyli qilib berishgan mana bu tomonlarda ham uklon qilingan. Ishlari xudo xolasa akalarimiz juda ham tekis, mana batta chiketish uchun maxsus teshikchalar qilib qo'yilgan, orqa tomonga o'tib ketadi. Va mana navislarimizni ham ko'radigan bo'lsalaring, opto tushgandan keyin unaqa issiq o'tkazib yubormaydi bu tunikalarimiz, tepaga maxsus narsalar qilingan. Keyin bu qo'yxonamizni optoga teskari qilib qurilgan, opto tushmaydi, mana ko'rayotgan bo'lsalaring salqinroq turibdi qo'yxonamiz. Mana juda ham chiroyli chiqqan qo'yxonamiz. Xudo xolasa gap bo'lishi mumkin emas. Agar shu videolarimizda jiddiy picha xatolari bo'lsa, kommentariyada qoldirsalaring, to'g'rilashga harakat qilamiz.
Bu qo'yxonamizni xudo xohlasa Pishiqlik tomonidan ham juda ham yaxshi mana tepalardan ham ko'rsatadigan bo'lsak, sizlarga iloji boricha hamma tomonlama qo'yxonalarimizni ko'rsatamiz. Mana oxirlarimiz tayin ham juda baquvvat qilingan mana. Xudo xohlasa boqadigan odam ham maza qilib boqishadi ukalarimiz. Sizlar ham shunaqa zo'r qo'yxonalar yasattirmoqchi bo'lsalaring, Apisenada nomlar bo'ladi. Marg'ilonli ustakalarimiz yasab berishadi xudo xohlasa. Roshanmedan olodi, Ravshan TV'dan sanang, sizlarga xudo xohlasa skidka qilib chiroyli qilib berishadi. Mana qo'yimizni oxirini ko'radigan bo'lsalaring, shu yem yeydigan joyini pastlarga ham tirgachlar qilingan, mahkam qilib, qimillamaydi ham. Keyin bu tomog'ini qirqmaslik uchun yumaloq qilingan, keyin yumaloq shaklda qilingan sababi tez o'sha yeb olishlik uchun, yem qolmaslik uchun. Mana, Dituzorodan oladigan bo'lsa ham juda ham chiroyli chiqqan. 5 yulduzli qo'yxona. O'zlaring baho berasiz degan umiddamiz. Xudo xolasa bu ustakalarimiz bilan gaplashganmiz. Bizi obunachilarimiz, bizi akalarimiz uchun ishlashadi faqat. Parvot qilmasdan xudo xolasa zo'r-zo'r proyektlar bor, zo'r-zo'r qo'yxonalar bor. Sizlarga zo'r-zo'r ma'lumotlar chiqarib turamiz degan umiddamiz. Albatta do'stlar, kimgadir foydamiz tegyapti degan umiddamiz. Agar foydamiz tegayotgan bo'lsa, kommentariyada kattakon rahmat uka. Shunaqa zo'r-zo'r proyektlarda, shunaqa zo'r qo'yxonalarda chiqaring, video obzor qiling. Juda ham ko'pchilik akalarimiz kommentariyaga yozib, rahmat uka, shunchalik bizga zo'r-zo'r proyektlarni video qilib olib chiqyapsiz, ma'lumotlar beryapsiz, ishlab chiqarishlar, bizneslarni beryapsiz. Sizning yo'nalishingiz xudo xolasi yaxshi yo'nalish, kelajagi bor deb ko'pchilik akalarimizni maqtashyapti. Foydamiz tegayotgandan kattakon xursandmiz. Xudo xolasi erim meslar uchun zo'r-zo'r videolar va zo'r ma'lumotlar berib o'tamiz. Sizlardan bitta iltimos, kanalimizga obuna olmagan bo'lsalaring, obuna olib qo'ysalaring, shunda bizga ancha yordam qilgan bo'lasizlar va videolarimizni podlistda qilib turasizlar degan umiddamiz. Shunchalik bizni qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalarimiz uchun kattakon rahmat deymiz. Bizni ashaddiy obunachilarimiz bor ekan, bizga telefon qilib, bayramlarda, har xil kunlarimizda tabriklab, telefonlashib turibmiz. Albatta, kimgadir foydamiz tegayotgan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozib qo'yasiz degan umiddamiz. Shu qo'yxonadan siz ham yasattirmoqchi bo'lsangiz, albatta Pisenada nomlar bor. Xudo xolasi yana bundan ham zo'r qo'yxonalar yasashadi akalarimiz. Uji zakolat olib olishgan, Toshkentda bir yana 4 joyiga shunaqa katta uzun katta abiyomda katta ko'p qo'y boqadigan akalarimizga zo'r qilib yasab berishadi. Kanalimizga mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Ravshanbek bo'ldi.